Vašega se lomo na tome, jedna bogom fokus na zujur na sekreti na vrdani ga kjer ste vjetanas. Demaj bez da, jedna uzuk od uzuk jordamu da. Ma na heš handej, na mas joh uzuk na. Na singal jatu boš od jojdar joh. Bunu oldun kjer ste vjetan da, fakat sekreti na ajtma gandam. Bogom jesu sekreti na vrdani ga kjer čuhans mana. Kalemler. Yana bir marta diqqat qilinglar. Mana. Mana shunaqa gap. Endi buni sekretiga o'tamiz, yana siriga o'tamiz. Umuman olganda, xullas buni barcha joyda Instagram paytxonalaringiz bo'ladi, faqat o'zgina sizlardan mashqni va o'zgina tezkorlikni talab qiladi. Va yana bitta eng muhim joyi bu yerda, o'zgina uni uzuklaring kattaroq bo'lsa, yanada chiroyli chiqadi va kattaroq bo'lganda, ya'ni mana bu uzuk takadigan barmoqqa tasalaring va juda chiroyli va juda effektivni chiqadi degan umiddaman sizlarga. Endi buni siriga o'tsak, bu hech qanday kesilmagan, hech qanday Nima yo, mana oddiy metal uzuk. Metallolik uzuk. Mana ko'rasizlar-da va mana diqqat qilinglar. Mana. Va bu yana joyiga qaytadi. Yo'ki, sirasida. Mana. Mana. Faqat buni tortgandan keyin bu yoqqa olib kelmanglar, chunki ja bu yoqqa olib kelsalaring effektivnosti yo'qoladi va ko'rgan odam biladiki, mana bundan xabardi deb. Albatta u sezib qoladi, shuning uchun joyiga mana 1-2 cm mana uzoqroqda mana farq qilish kerak mana. Iloji bo'lsa mana buni bundaysiga ko'rsatmanglar va mana tepadan qisalaring mana umuman juda bilinmaydi mana. Iloji bo'lsa mana shu yergacha chiqarib ko'rsatinglar va tezda mana. Mana shunaqa umuman qilganda bunday bo'ladi-da, yechiladi va yana orqaga qaytadi. Xullas mana shunaqa oddiy Xullas buni siri mana shunday oddiy. Xullas kanalga yana xullasni ko'p ishlatyapmanda. Xullas Xullas nima bo'lgan nima ishlatyapman. Mayli. Kanalga obuna bo'linglar, like bosinglar. Va albatta do'stlarga ulashing. Bilaman aniq do'stlarga ulashmaysizlar chunki ular bilib qolishi mumkin. Nima bo'lgan taqdirda like bosinglar, yoki bo'lmasa mana shu sizlarning do'stlaring ham YouTube'ga kirmaydigan do'stlaring kirmas, ko'rmasa ham bu videoni umuman sal ko'tarilsin mana shu video, yana YouTube tarmog'i kengroq ko'rsin va bizga ham ozgina bo'lsa-da bir rag'bat bo'lsin-da endi shuncha xizmat bo'lyapti. Xullas, hammaga rahmat, omonlikda ko'rishguncha. Like bosganlarni qo'dasin-da.